Mana kobul so'ragan obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan yangi kobul. Ikkinchi fasl o'yinchilar qo'yilgan antradorlarimiz bor. Probek qancha bo'lgan? Yon tarafdan ko'rasiz. Orqasini biroz ko'rasizmi? Orqada 222 nerv faralari ham bor ekan. Mana radarlar bu so'ragan obunachilarimizga 2017 yilda ishlab chiqarilgan radarlar bu. Mashinasi. Xo'p, audio o'zini audio sistemasi. Tepaga butlar o'rnatilgan qanaqa? Ichidan buni. Mana ke, metani ichkariga qo'yilgan ekan avtomashina. Boshdan qanchasini bersa? 100 dollar bor. Aha, 100 dollarga borib qolsa qolganini mana endi bitta kelsa bo'ladi. Mana Lada so'ragan obunachilarimizga Lada Largus avtomashinasi mana. Orqada ham poliyuchi qahramasi bor, 7 nechtalik mana ko'rib turibsizlar, hammasida yaxshi shkollardan qilingan. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2012 yilda ishlab chiqargan Matiz avtomashinasi. Denov mashina bozori. Gaz nima qo'yilgan? Ha, sumkasi ham yo'qmi? Yo'q, texnik. Radar Mana kobul so'ragan obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan yangi kobul. Ikkinchi faza samaga? Ikkinchi faza. Ikkinchi faza esa kobul avtomashinasi, 1.5 motorli avtomashina. Benzinda yuritdimi? Benzinda yuritdi hola. ABS sistemasi, akkumulyatorlar hammasi yangi turibdi. Yon tarafdan ko'rinishi mana. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan avtomashinaga yangi. Xo'p, salonni bir ko'ramiz. Hop, mana salon eshik avshifkalari, kobul tozalarimiz bilan poliklarimiz bor, chiqarilmagan avtomashinada. Audio sistema o'ziniki, kattakon oynachalar qo'yilgan, antradorlarimiz bor. Probek qancha bo'lgan? 13409. 13409 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Orqasini ochib ko'rsak, mana orqa eshik avshifkalar, orqada pardalarimiz ham bor, poliklarimiz bor, chiqoyli orqadan. Sumkasi yo'qmi? Yo'q, sumkasi yo'q. Yon tarafdan ko'rasiz. Orqasini biroz ko'rasizmi? Orqada 222 nerv faralari ham bor ekan. Xo'p, orqasini ochib ko'rsak, orqada mana zapas balonlar turibdi. Choklar hammasi toza turibdi. Yangi avtomashina. Narx qancha bo'lyapti unaga? 105 deyapmiz, kam bor. 105 million narx qo'yishyapti, kam bor avtomashinani. Variantiga ham har qilsa bo'ladimi aka? Yo'q, variantga naqdga 100 bo'lsa beramiz. Naqdga 100 bo'lsa kelishsa bo'ladi avtomashinani. Nomerlarni yozib qo'ying. 99 kodi bilan 034 0229 Mana Lada Largus so'ragan obunachilarimizga 2017 yilda ishlab chiqarilgan Lada Largus avtomashinasi. 4-chi pakalikni metani bilan. Choklari ham asosida turibdi. Akkumulyatorlar yangi mana. Balonlar qanday? Balon holatlari. Balon ham pashti yangi ekan-a? Ko'p yurmagan. Mana salonni ko'ramiz. Salon eshik avshifkalari. Poligimiz bor, chiqolon bor avtomashinada. Xo'p, audio o'zini audio sistemasi. Tepaga bulutlar o'rnatilgan qanaqada. Probek qancha bo'lgan aka? 50 yurgan. Bir ko'rsak bo'ladimi? Kulchasi. Mana to'g'ri chiqdimi? Mana 50218 km masofani bosib o'tgan. Quyoshga ozroq ko'rinmayapti adashmasam. Qani ana ko'rindi. Bunda. Mana aka. Ko'rib o'tdik. Orqasini ochib ko'ramiz. Orqa eshik avshifkalar, orqada ham polik chiqib hammasi bor. Bu ham 7 nechtalik varianti mana. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, hozir. Metani ham bormi aka? Metani ham bor orqada. Metani ham bor. Xo'p, qani metani. Ichidan buni. Mana aka, metani ichkariga qo'yilgan ekan avtomashinani. Men tagidamikan, tagiga qarab, tagidagi qo'yilgan. Aha. Narx qancha bo'lyapti aka? 135 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? 100 dollar borib qolsa. Aha, 100 dollarga borib qolsa qolganini variantiga kelishsa bo'ladi. Aha, kraskalar tozami aka? Toza. Top toza kraskalarni. Nomeringizni berib qo'ying. 97. 97 kodi bilan. 694 78-79 Mana Lada so'ragan obunachilarimizga Lada Largus avtomashinasi mana. Xo'p, motorlarimiz hammasi o'zi motorlar. Metani sanovka qilingani 4-chi pakalikni.
4-chi pakadan ham metan ostanovka qilingan avtomashinaga. Akkumulyatorlar yangi turibdi. Mana choq qismi hammasi toza turibdi avtomashina. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Hop, balonlarimiz yaxshi turibdi. Ancha ham GoPro deyshapti. Kraska yo'q, toza. Kraska toza avtomashina mana. Hop, salon eshik avshikalari, poligimiz bor, chiqolam bor avtomashinada. Hop, probeg qancha bo'lgan? Probeg qancha bo'lgan aka? 126,000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Salonni ko'rib turibsizlar. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Hozir orqasini ko'ramiz. Polniy shumka bo'ladi, zavodski. Orqa eshik avshikalari. Orqada ham polig chiqol hammasi bor, 7 mestalik. Mana ko'rib turibsizlar, hammasida yaxshi chiqollardan qilingan. Metani bormi ekan avtomashinada? Hozir ko'ramiz. Hop, pastki tomondan metani ham bor mana. Ko'rib turibsizlar. Aka, narx qancha bo'lyapti? 110 million narx o'sha. Varianti ham bormi? Varianti yo'q. Yo'q, variantga kelishda bo'lmaydi avtomashina. Qayerdiki? Qiziroq tomon avtomashinasi. Nomer yozib qo'ying. Nomerlar 99-737-87-87 raqamlari. Mana yana Lada so'ragan obunachilarimizga VAZ 2107 avtomashinasi. 2000 yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashina Jarqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Kraskasi haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, kraskasi bu joyda ozroq bor. Strashniy unaqa kraska bo'lgan joyi yo'q avtomashinada. Avtomashinani balon holatlari o'rtacha sanida 17 million narx qo'yishyapti avtomashinaga kelishsa bo'ladi. Agar ushbu avtomashina sizga ma'qul kelgan bo'lsa, 93 kodi bilan 709-3091 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2012 yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi, Denov mashina bozori. Qanday? Motorlarimiz o'zining rulni motorlari turibdi. Hop, avtomashina hal benzinda yurgan, hech qanday gaz o'rnatilmagan. Hop, hamma joyi toza turgan avtomashina deyishadi. Balonlarimiz o'rtacha zasenida turibdi. Salonimizni ko'ramiz. Salon mana eshik avtomashinalari. Poligimiz bor, chiqol qilinmagan, bari yo'q. Audio sistemasi, probeg 73000 km masofani bosib o'tgan. Gaz nima qo'yilmagan? Shumkasi ham yo'qmi? Yo'q, shunga qilinmagan. Radni kirganmi? Hamma joy. Orqasini mana ko'rsak. Orqasi zapas balonlari mana joyiga kiribdi. Hamma joy toza turibdi. To'rtta sintik balon. Ha, sintik. Yumshoq balonlar taqilgan. Narx qancha bo'lyapti? Atilish 40, savdo 36 qilyapti. 40 million narx qo'yishgan, savdosi 36 million bo'lishgan. Toza. Variantiga ham xartsa bo'ladimi aka? 1 oygacha. 1 oygacha variantiga ham xartsa bo'ladi. Ha, raqam. Biz kutamiz 1 oygacha faqat. Nima deb to'layman? Nomeringizni aytib qo'ying. 91 kodi bilan. 577 9551 Avvalambor assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari, sizlarni yana kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bu safargi qilgan videolarimizda, shu safargi yakshanba kuni olgan videolarimizda mikrofonimiz ozroq pand bergan bizga, o'shaning uchun ba'zi videolarimizda ovozlar juda ham past yozilib qolgan. O'sha sababli bundan oldingi chiqargan bitta videomizda ham videoni ovozi umuman sekin bo'lganligi sababli o'sha joyiga odamlar zerikib qolmasligi uchun tagiga foniga musiqa qo'yib ketgan edik. Ba'zilar kommentariyalarda yozishdi, musiqa kerak emas, musiqani qo'ymanglar deb. Hozirgi videomizda esa o'shanda yana bittasi o'shanaqa yozilmay qolgan ekan. Bundan keyingi videomizdagi o'sha videomizda ovozini maksimal tarzda balandlatdik. O'sha maksimal tarzda balandlatgan taqdirimizda videoda shumlar ovozi juda ham ko'payib ketgan. Buning uchun sizlardan uzr so'rab qolamiz. Keyingi videolarimizda albatta bu holatlar tug'ilmaydi. Xo'p, barchangizga omad. Xo'p, keyingi videoni tomosha qilamiz. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga. Buning 7 ning oxiridagi. Xo'p, propan o'rnatilgan. Propan, nima deydi?
7.74 99